Assalomu alaykum, telekanalimiz ochiq muloqot turkumidagi ko'rsatuvlarni davom ettiradi. Assalomu alaykum, bugungi muloqot ishtirokchilari Chirchiq shahar hokimi, sektor rahbarlari va tegishli tashkilot mutasaddilari. Hozir esa Chirchiq shahri haqida qisqacha ma'lumot. Marhamat. Toshkent viloyati Chirchiq shahrining umumiy yer maydoni 44 ming kvadrat kilometr bo'lib, 2019-yil 1-iyul holatiga ko'ra hududning aholisi 156 400 nafarni tashkil etadi. Chirchiqda ko'p qavatli uylar soni 874 ta va ularga 86 ta xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari xizmat ko'rsatadi. Chirchiq shahrida 25 ta o'rta umumta'lim maktabi hamda 33 ta maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyat ko'rsatadi. Demak, qisqacha ma'lumot bilan tanishib oldik. Bugun ayniqsa hozirdanoq Chirchiq shahri aholisidan faollik talab qilinadi albatta. Bugun faol bo'lishingizni biz iltimos qilamiz. Qolaversa, ko'rsatuvimizda fuqarolik ishlari bo'yicha O'rta Chirchiq tumanlararo sud raisi Ravshan Abdoazimov ham ishtirok etmoqdalar. Albatta, qahramon aka, demak, nafaqat kommunal masalalar, balki huquqiy mavzudagi savollar bo'lsa ham, aziz tomoshabinlar, ekranlaringizda ayni damda namoyish etilayotgan 71 kodi bilan 214-16-97, 214-16-98 hamda 214-16-99 telefon raqamlari orqali biz bilan bog'lanish imkoniga egasiz. Ayni siz murojaat qilgan masalalar, o'z yechimini kutayotgan muammolar ochiq muloqot studiyasining o'zida ayni paytda mutasaddilar ishtirokida bartaraf etilishiga ishonamiz. Juda ham to'g'ri, qolaversa, xabaringiz bor, Chirchiq shahrida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha ishlar sizni qoniqtiradimi degan mazmundagi 17:00 qisqa raqamiga hozirdanoq qatnashingiz va o'zingizni munosabatingizni bildirishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa menimcha bevosita muloqotni boshlasak bo'ladi. Avvalambor hammangizga assalomu alaykum, xush kelibsiz deymiz. Qahramon Botirovich, ma'lumki, Chirchiq shahri bugun respublika bo'ysunadagi shaharlardan biri hisoblanadi. Buni hammamiz bilamiz. Prezidentning 2019-yil 4-iyundagi respublika bo'ysunadagi shaharlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida farmoni bilan shaharda 2020-2022 yillarda bajarilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab berilgan. Bu borada shu kungacha amalga oshirilgan islohotlar haqida qisqacha gapirib bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli televizion aziz vatandoshlar. Avvalambor qahramon aka, demak, bu kompleks chora-tadbirlar to'g'risida oldindan o'tgan yili yakuni bo'yicha biz tahlil qilib, yil boshida mana 4 ta sektor rahbarlari bilan birgalikda yo'l xaritasi ishlab chiqarganmiz. Shu yo'l xaritasi ishlab chiqilgan joriy yilda shahrimizda muayyan ishlar qabul qilindi. Ishlar so'zga kelindi. Shunga demak, investitsiya dasturlar bo'yicha 74 milliard so'm mablag' evaziga, demak, 12 ta obyekt mukammal va rekonstruksiya qilindi. Bu obyektlar sog'liqni saqlash obyektlari, maktab, bog'chalarda yo'l asfaltlashtirish va uylarni qurish mukammallashtirildi. Muhtaram prezidentimiz Toshkent viloyatiga tashrif bo'yicha juda ham katta mablag' ajratildi. Toshkent viloyatiga shu 1 trillion 1 milliard mablag' evaziga Chirchiq shahriga ham 29 milliard mablag' ajratilgan va bu mablag' shu ijtimoiy obyektlar bo'yicha yo'llarni ta'minlash, ikkita bog'cha, uchta maktab, undan tashqari ikkita sog'liqni saqlash obyektlariga ajratilgan pullar mablag'larda. Undan tashqari, demak, obod mahalla dasturi bo'yicha bizda uchta mahalla obod mahalla dasturiga kiritilgan, bu 52 milliard evaziga, shundan 6 milliard byudjet mablag' to'g'risidagi bu ko'p qavatli uylarni ta'minlash, ichki uylarni asfaltlashtirish, demak, obodlanish ishlari va boshqa obyektlarni tadbirkor tomonidan qurilib bitirilgan. Undan tashqari mahalliy byudjet mablag'i evaziga, demak, bu maktablar, bog'chalar joriy va mukammal ta'minlangan. Demak, sizning savolingiz bo'yicha to'g'ri, mana yaqinda Chirchiq shahri bo'yicha alohida vazirlar mahkamasi qaror chiqardi. Alohida. Shu qarorimiz bilan mana shu 2020-2022 yil mobaynida, demak, 793 ta loyiha 4 trillion evaziga 793 ta loyiha 3 yilga mo'ljallangan. Demak, bu 20-chi yilda 350 ta loyihaga, demak, 1,5 trillion evaziga, 21-chi yilda bu, demak, 1 trillion evaziga va qolganini 22-chi yilga mo'ljallangan. Bu yaqin kunlarda Chirchiqda alohida o'ziga
demak vazirlar mahkamasi qarori chiqadi va bu masalada biz jiddiy ish qilamiz. Undan tashqari respublika ichki guruh tashkil etilgan va har hafta mana shu Chirchiq shahrida birgalikda muammoni hal qilamiz. Mana shu dastur bo'yicha ishlar qamoq qilamiz. Albatta ma'lumotlar uchun rahmat. Marhamat. Ha, menda savol bor. Ayni damda shu yerda farmonda aynan siz ta'kidlab o'tgan farmon tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash, yangi ish o'rinlari yaratish, bo'sh turgan va samarasiz foydalanilayotgan bino inshootlaridan, yer maydonlaridan samarali foydalanish ham belgilanganligini alohida ta'kidlab o'tish joiz. Umuman olganda yordamga muhtoj, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularni uy-joy bilan ta'minlash borasida ham davlatimizning ustuvor vazifalari mavjud. Bu uni ustuvor vazifalardan biri sifatida qaraladi. Aynan bu boradagi amalga oshirilgan Chirchiq shahrida amalga oshirilgan chora-tadbirlar borasida ham aniq bir raqamlar bo'yicha qisqa ma'lumot berib o'tsangiz. To'g'ri aytasiz. Demak, ichki guruh komissiyasi bilan 277 ta obyekt belgilangan. 277 ta obyekt. 277 ta obyektdan 222 ta obyekt bu tadbirkorlik. 222 ta obyekt bo'yicha hozirgi kunda 79 tasi ishga tushgan. 89 tasi ish jarayonida, ularning bu sitevoy grafigi bor. Ish jarayonida va qolganlarga demak soliqqa tortish mukammal soliqqa tortish mexanizmi ishlatilgan va men o'ylaymanki, mana shu yil oxirigacha bu muammoni hal qilamiz. Qolgan obyektlar jarayonda. Bu demak mana shu bo'sh turgan obyektlar bo'yicha nogironlikka oid shaxslar bo'yicha har yili bu ishlar davom etilyapti. Bugungi kunga bizda 25 ta oilaga kvartira berilgan. Yordamga muhtoj oilalar. Yordamga muhtoj mana shu nogironligi bor shaxslarga va bundan tashqari Chirchiq shahrining o'zida bu yil o'zida 26 ta ko'p qavatli uylar ishga tushyapti. 26 ta. Bu demak 1080 ta oila o'z xonalariga ega bo'ladi. Bu yil o'zida. Hozirgi mana kunda 8 tasi ishga tushgan. Demak 18 tasi mana bir oy ichida ishga tushadi. Albatta bunday xayrli ishlarni qilishdan charchamang deymiz. Bu safar biz Xushnazoxon bilan boshqacharoq ochiq muloqotga yondashdik va Chirchiq shahrini yaqinroqdan o'rganish uchun birgalikda tasvirga olish jarayoniga chiqqan edik. Albatta 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan afzal deyshadi. Demak, mana shuna qilgan holda o'zimiz joylarga, Chirchiq shahriga borib, o'sha joylarda muammolarni o'rganishga atroflicha o'rganishga harakat qildik. Demak, dastlabki lavhani e'tiboringizga havola qilsak-da, so'ngra suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Tasvirga olish ishlarini dastavval 1 sektor hududidan boshladik. Shaharning Vohid Haydarov mahalla fuqarolar yig'ini. Bu hududdagi ko'p qavatli uylarga Chirchiq Baraka Service xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati xizmat ko'rsatishini ma'lum qilishdi. Hududda jami 34 ta ko'p qavatli uylar joylashgan. Mutasaddilar bizga bergan ma'lumotlarga qaraganda, joriy yilgi kuz-qish mavsumiga umumiy hisobda 20 ta ko'p qavatli uylar ta'mirdan chiqarilgan. Aniqroq aytadigan bo'lsak, ushbu hudud Obod mahalla dasturiga kiritilganligi ma'lum bo'ldi. Jumladan bu yerdagi ko'p qavatli uylarning 6000 kvadratdan ziyod tom qismi, fasadlari, uy yo'laklari hamda ichki yo'llar kapital ta'mirdan chiqarilgan. Bundan tashqari, hududda bolalar uchun maydoncha, chiqindi tashlash joyi ham sifatli qurib bitkazilgan. Mana shu yil Obod mahallaga tushdik. Yo'llar bo'yatdi, obod bo'ldi mahallalarimiz. Bolalarga bisetkalar bo'lib, turniklar diski plashetkalar qilindi, fasadlar remont bo'lindi, podiz remont bo'ldi. Faqat tomimizga kelganda ozgina mablag'imiz yetmay qoldi. Qilib beramiz deyaptilar. Kamchilik shu. Kameramiz obyektiviga muhrlangan, siz ko'rib turgan kadrlar ayni ishlarning isbotidir. Ammo shu bilan bir qatorda aholining ba'zi e'tirozlari e'tiborimizni tortdi. Приятно, красиво сделано всё. Фасады, крыши сделаны. Освещение улицы, вот берег канала благоустроили, но дело до конца не сделано. Вот видите сами недостатки. Улицы не закончены до конца. Aynan shu hududda joylashgan Al-Farg'oniy ko'chasidagi 2-chi ko'p qavatli uyda istiqomat qiluvchilar ba'zi shikoyatlari bilan ham murojaat qilishdi. Очень много недостатков. Крыша сделана, но вся протекает. Подъезды не доделаны. Перекрасить. Двор привести в порядок. Хотелось бы, чтобы работа ЖЭКа видна была каждодневно, а не в пятилетку раз.
Вот наши все пожелания. Bu e'tirozlarga shirkat raisi shunday javob berdi. 2019-yil dastur obod mahallaga dasturga tushilgan. Tomlarimiz to'liq qilib berishdi. Fasad, padis, qolgan kamchiliklarni o'zimiz shirkat tomonidan bajaramiz, bartaraf qilamiz. Kamchiliklarimiz bor. Mana hozir menga aytishdi, yomg'ir yoqmas, eshiklarni kraskalash kerak. Kraskalab shu padesga oynalarni qo'yib tashlaymiz. Kirish yo'li framugalarni bitiramiz. Chirchiq shahrining qoq markazida joylashgan Alisher Navoiy ko'chasidagi 194-chi ko'p qavatli uy e'tiborimizni tortdi. Ijodiy guruhimiz bilan ushbu uyning ichki hududiga kirib bordik. Kameramiz obyektiviga muhrlangan ushbu kadrlar nazarimizda hech qanday izohga muhtoj emas. Sababi muntazam ravishda yoqqan yomg'ir tufayli o'yilib ketgan tom qismi, necha 10 yillardan buyon ta'mir ko'rmagan fasad qismlari juda achinarli ahvolda. Bu manzarani yanada buzib turgan mana bu eski buzilmay qolib ketgan garajlar hududda butun bir ko'rimsiz majmuani tashkil etgan. Krishamiz yopilmagan, mana bu daraxtimiz qulab, mashinalarning ustiga lishni o'zimizning mashinaga tushdi. Bir hafta deganda hammaga yugurib zo'rg'a tozalattirdim. Eski garajlarni o'rniga deski plashatka qilsa chetroqqa qilib, har bir mashinaga joy qilib berishlaringizni iltimos qilgan bo'lar edim. Aholining so'zlari nechog'lik haqiqatligini bilish uchun biz uy yertolasini ko'zdan kechirdik. Darhaqiqat yertola quruq holatda, suv yo'q edi. Ammo eshigi berk bo'lgani sababli qo'shni yertolaga tushishning imkonini topa olmadik. Xuddi shu sektorda joylashgan navbatdagi manzilga yo'l oldik. 39-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotiga kiraverishdagi manzil e'tiborimizni tortdi. Bu yerdagi garajlar buzib tashlangan, ammo ish oxiriga yetkazilmagani bois xunuk manzara hosil bo'lgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotining oshxonasini ko'zdan kechirdik. Ko'rib turganingizdek, oshxona ozoda va sanitar talablariga javob beradi. Kichik guruh tarbiyalanuvchilari xonasi ham ko'ngildagidek holatda ekanligiga guvoh bo'ldik. Ko'p qavatli uylarning holatini o'rganish uchun yana yo'lda davom etdik. Ko'rib turganingiz, Sharof Rashidov ko'chasi 11-chi hamda 13-chi uylarning fasadi, tom qismi ancha eskirgan. Ichki hovlilari ham zamon talabiga javob bermaydi. Jumladan hududda bolalar maydonchasi va eng asosiysi aholi uchun zarur bo'lgan chiqindi tashlash shaxobchasi yo'q. Uning o'rnida esa chiqindi tashlash qutilarinigina ko'rish mumkin. Bu esa haqli ravishda aholi e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Крыша действительно в очень аварийном состоянии. Товарищество нам помогает, привозят, стелют листы шифера. Ну, ветром малейшим все это смывается. Вот. И дом страдает. Даже вода 5-4 этажи затопляет. Крыша в ужасном состоянии. Qish mavsumi yaqinlashayotganligini hisobga olsak, issiqlik quvurlari maxsus moslama bilan o'ralmaganligi issiqlik bosimini pasayishiga sabab bo'ladi. Demak, dastlabki video lavhani ko'rdik. U yerda albatta bir nechta jarayonlar bor. Biz o'sha jarayonlarni birin-ketin o'rganamiz. Xushnizohon, marhamat. Mana lavhani ham tomosha qildik. Shaharning Vohid Haydarov mahalla fuqarolar yig'inidagi ko'p qavatli uylarda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha olib borilgan ishlardan boxabar bo'ldik. Bildikki, hudud obod mahalla dasturiga kiritilgan ekan, o'z navbatida savol tug'iladi. Shaharda joriy yilda nechta mahallada mazkur dastur doirasida obodonlashtirish ishlari olib borildi va ular hozir qaysi darajada? Husan aka, marhamat, sizdan javob olsak. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hurmatli boshlovchi, bu savolingizga quyidagicha javob beraman. 2019-yilda Chirchiq shahrida Obod mahalla dasturi asosida 3 mahallamiz tushgan. Birinchi mahallamiz Vohid Haydarov mahallasi, ikkinchi mahallamiz Madaniyat va uchinchi mahallamiz Miralisher mahallasi hisoblanadi. Hozirgi kunda bu yuqoridagi savolga quyidagicha javob beraman. Vohid Haydarov mahallasidagi Alparg'oni ko'chasidagi ikkinchi uyni kirish yo'lagidagi kamchiliklar, framuga oynalarini almashtirish hamda yog'och eshiklarni ta'mirlash hamda hozir ta'mirlangan pudratchi tomonidan ta'mirlangan tomdan chakki o'tishi bo'yicha biz hozirgi kunda ishlarni amalga oshirganmiz, pudratchilarni qo'yganmiz. Kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha qisqa muddatlar ichida, bir hafta muddatda bu bo'yicha ta'mirlashlarni amalga oshirib yakunlaymiz. Pudrat tashkiloti hamda xizmat ko'rsatuvchi hujum ushbu vazifasiga yuklatilgan. Bu vazifalar 7 kun muddatda tugatib, bu bo'yicha qo'shimcha ma'lumot taqdim qilamiz.
Albatta hozirgina biz ko'rgan lavhada ko'zni quvnatadigan albatta ishlar amalga oshirilgan, ya'ni obodonlashtirish ishlari amalga oshirilgan, lekin hozirgina siz aytib o'tgan o'sha kichkinagina kamchilik albatta u yerni buzib turadi. Menimcha bartaraf etilsa tezda bu holat menimcha juda yaxshi bo'ladi, ham aholi ham bundan mamnun bo'ladi. Marhamat. Mahalla dasturi hali yakuniga yetmagan. Ish jarayoni ketyapti. Men bu Al-Farg'oniy 2-uyga kelsak, chakka o'tgani yangi tomdan. Bu demak hali form 2 akt ham topshirilmagan. Bu yerda tom qilingan. Da, qilingan. Bu demak quruvchiga biz albatta o'zimiz bildiramiz. Menimcha shu buyoq aytganlarda bir haftaning ichida buni bartaraf qilamiz. Hamda yo'l tomonidan qilingan ishlari yaqinda suv quvurlarini yotqizgan edik. Aynan o'sha yerda. Aynan shu mana shu metallurglar Al-Farg'oniy ko'chalarida. Demak, hozir mana shu 1-2 haftaning ichida asfalt ham tamom bo'ladi. Shundan Obod mahalla Vod Haydardan chiqib ketamiz. To'liq. Rahmat. Rahmat. Demak, bu jarayonda albatta aholida turli noroziliklar tug'ilishi mumkin. Aynan masalan noqonuniy qurilmalarni buzish ishlari davomida. Bu endi hamma yerda bo'ladigan holat. Shunga o'xshash holatlar qanday bartaraf etilyapti? Kimdan javob olamiz? Bu demak noqonuniy qurilmalar, mana Vaqt Haydarov masalasida kelsak, bu noqonuniy qurilmalar garajlar bor edi, hamda uylarda mana shu hozirgi endi chiroyli holatni ko'ramiz biz. Ilgari agarda ko'rganingizda bu juda ham eng yomon ahvolda mahalla edi. Domi yoniga misol uchun kerak bo'lsa o'ziga kladovka qurilgan va hokazo hokazo. Bu jarayonda albatta bizga bunga misol uchun arxitektor tomonidan ogohlantirish berildi. Ogohlantirish berilganini tushungan fuqaro o'zi buzib, o'zi misol uchun rekonstruksiya qilingan. Agarda bu narsasi bo'lmaganda unda fuqarolik sudiga biz murojaat qilib, fuqarolik sudining qarorini olib, bu ishlarni tavsiya qilinganmiz. Yana bir savolim bor. Lavhada Alisher Navoiy ko'chasidagi 194-chi ko'p qavatli uyning achinarli holatda ekanligini ko'rdik. Bu uni o'zimiz borib ko'rdik, masalan, o'rganishga harakat qildik. Ayni mana shu uy atrofidagi masala va muammolarni bu yaqin yillarda ta'mir ko'rmaganligi haqiqatan ham fasad qismlaridan ham tom qismlaridan ham ma'lum bo'lib turibdi. Yog'in sochinli kunlar esa boshlandi, ma'lum barchaga. Bu yerda yashovchilar yil mana shu qishni shu alfozda o'tkazishadimi endi yoki yaqin kunlarda ta'mirdan umid qilishsa bo'ladimi? Ayni damda bizni mana shu hudud aholisi ham kuzatib turibdi, ekran qarshisida turib nazarimda. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Haqiqatda mana hozir ko'rsatuvda ko'rganimizdek, lavhada ko'rgan kamchiliklar mavjud. Bu bizning yo'l xaritamiz 2-chi sektor yo'l xaritasiga kiritilgan. Bundan tashqari mana shu Alisher Navoiy 194-chi dom uyi tom qismi keng o'lka shinoslik ikkinchi uyi tom qismini ta'mirlash, uy oldiga zamonaviy avtoturargohlar qilish, u yerdagi aholi bilan uchrashib, ularni talabidan kelib chiqqan holatda biz yo'l xarita tuzganmiz. Biz buni haqiqat va aytganingizdek, buni keyingi yillarga dasturga qoldirmaymiz. Buni yo'l xaritasi qilib, shu kuz-qish mavsum boshlanguncha buni ta'mir tomlarini ta'mirlashlarni qilamiz. Biz uni mutaxassislar tomonidan uni tekshirtirganimizda haqiqatda tomlar haqiqatda sal eskiroq bo'lgani bilan lekin chakka o'tgan joyi yo'q. Bundan tashqari bunga ham qaramasdan hozir kunda zamonaviy biz tomlarni ta'mirlash ishlarini qilish uchun yo'l xaritasi kiritganmiz. I bundan tashqari yana aytmoqchi bo'lganki 2020 yilga mana shu Nur mahallasi Obod mahalla dasturiga kiritilib, nafaqat bu uy, bundan tashqari boshqa uylarni ham ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. I bunda hozir ko'rsatuvda ko'rganimiz noqonuniy garajlar ko'rsatildi. Haqiqatda Qahramon Botirov ta'kidlab o'tganlaridek, noqonuniy qurilmalarni qo'yish bo'yicha 300 ta noqonuniy qurilma garajlar biz da'vo ariza kiritganmiz fuqarolik sudiga. Hozir kunda 50 tasi bo'yicha hal qiluv qarorlari chiqqan. Qolganlar hozirgi kunda jarayonda ketyapti. Endi bilasiz, noqonuniy qurilma bo'lgandan keyin fuqarolar u garajlardan ko'p yillar mobaynida sklad sifatida foydalangan, ombor sifatida foydalangan, mashinasi bo'lmasa ham arendaga berib qo'ygan joylari bor. Kechirasiz, gapingizni bo'ldim, uzr so'rayman. Hozirgi mana aytayotgan holatimiz mana 194-chi uy, ya'ni bu yil mana shu kunlarda amalga oshiriladi. Amalga oshiriladi, yo'l xaritasi kiritilgan. Ya'ni mana yog'inli kunlar boshlanguniga qadar 4-chi chorak yo'l xaritasi kiritilgan. Endi bu yerda hozirgina o'z mana so'z boshladingiz, garaj haqiqatan ham
judayam masalan biz Chirchiqni judayam bir gavjum shahar deb bilamiz. Borganda inson haqiqatdan bir ko'zi quvnaydigan shaharchi. Lekin aynan markazdaligi insonni dilini ozgina xira qilyapti-da. Aynan markazda judayam katta hashamatli ko'p qavatli uy yana orqasida mana shunday endi to'g'ri bir ikkita aholi aytyapti. Aholini o'zi buzdirgisi kelmayapti. Lekin baribir uni menimcha hozirgi zamon bilan ham nafas tarzi u yerni buzib o'sha yerda bir bolalar maydonchasi yoki bir aholi uchun mashina qo'yadigan bir hudud qilish mumkin-ku, to'g'rimi? To'g'ri. U bo'yicha hozir tashabbuskor tadbirkorlar ham tashabbusman chiqqan. O'sha yerga ko'p qavatli hozirgi zamonaviy avtoturargohlar qurish, o'sha nima deydi, bolalar maydonchasi qurib berish. Lekin boya ta'kidlaganingizdek odamlar uni endi garajlarni ko'p yillar mobaynida foydalangandan keyin ko'pchilik buzgisi kelmaydi. Ana biz hozir o'shani ana arxitektorimiz tomonidan ogohlantirilgan. Hozir qolganini biz da'vo arizalarini kirgizib, hozir sudda ko'rilyapti. Sudda ko'rilish jarayonida fuqarolarga to'g'ri tushuntirilyapti, shu bet obod bo'ladi. Bu yerda zamonaviy bolalar maydonchasi quriladi, avtoturargohlar quriladi. Mana bu bizada hozir ko'rsatganimiz haqiqatda mana Nur mahallasi shu narsa bor. Mana bundan tashqari Obod mahalla boya ko'rsatilgan joyda biz ko'rinishimiz mumkin edi. Shu haqiqatda avtoturargohlar qilingan, zamonaviy bolalar maydonchalari qilingan. Xuddi shuna qilib shaharimizni obod qilish maqsadimiz bor. Biz tasvirga olish jarayonlarini amalga oshirish paytida aynan mana shunday ko'rimsiz, xunuk manzara kasb etgan garajlarni ko'plab hududlarda uchratdik. Ochig'i to'g'rimi Qahramon aka? Fikrimga qo'shilsangiz kerak. Siz aytayotgan o'sha mutasaddilar shirkat raislari o'sha yerdagi mutasaddilardan so'raganimizda bu muammoli bir vaziyatlarni keltirib chiqarayotganligini ham ta'kidlashdi. Keling, hozir sizga ekspertimiz ishtirok etayotganidan foydalangan holda bu nimaga masalaga qanday fikr bildirishingiz mumkin? Endi avvalambor assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Hozir mana barcha hududlarimizda aynan shu obod mahalla dasturiga kiritilgan ishlar rejimi va bo'z vaqti bilan tegishli mutasaddi rahbarlarimiz, xodimlarimiz tomonidan amalga oshirilib boryapti. Mana hozir hurmatli hokimimiz ham aytib o'tdilar, prokurorimiz ham aytib o'tdilar. Chirchiq shaharda shu noqonuniy qurilgan qurilmalar, garajlarni buzdirish masalasida fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlari sudlariga Chirchiq shahar hokimligi da'volari bilan chiqqan. Bu holatlar bo'yicha sudning shu garajlarni o'z boshimchalik bilan qurilgan garajlarni buzdirish to'g'risida sudni hal qiluv qarorlari mavjud. Lekin haqiqatda bu fuqarolarimiz o'zlarini huquqlarini amalga oshirish maqsadida sudni hal qiluv qarorlarining ustidan apellyatsiya, kassatsiya, nazorat instansiyalariga shikoyat qilish huquqiga ega. Shunga ko'ra hozirgi jarayonda ko'rilayotgan ishlarimiz o'zini nihoyasiga yetmagan fuqarolik ishlari ham bor. Ular chunki hozirgi apellyatsiya, kassatsiya instansiyalarida, nazorat instansiyalarida o'rganib borilyapti. Lekin fuqarolarimizni bu holat bo'yicha endi o'zlarini keltirayotgan e'tirozlarini men o'ylaymanki, shu xalqimizga qilinayotgan bu obod mahalla dasturiga kiritilayotgan shuncha rejalarni amalga oshirilishi bu bizani xalqimizni ertaga kelajagimizni farovonligi, ularni rivojlantirishi, bir go'zal hayot kechirishlarga qilinayotgan harakatlar deb o'ylaymiz. Shuning uchun fuqarolarimizga mana shu masalada qarshilik emas, lekin o'zlarini roziliklari bilan amaliy yordam berishlarini qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. Ravshan aka, aynan dolzarb narsada mana shu men o'zim ham ko'pincha aytaman, shu ko'p hududlarga borsak aynan shu savol tug'iladi. Buzdirishmayapti, qarshilik qilyapti, lekin u dasturga tushgan. Sani kelajakda shu yer obod bo'lsa, o'zing yashaysan, farzandlaring yashaydi. Buzdirmaslikka haqqi yo'q-ku menimcha. Endi agar shu o'zboshimchalik bilan qurilgan bo'lsa, imoratga nisbatan ularni tegishli davlat ro'yxatidan o'tgan holati bilan o'zini mulkiy huquqi bo'lmasa, albatta u sudlar tomonidan o'z boshimchalik bilan qurilgan imorat deb baholanib, buzdirish to'g'risida hal qiluv qarorlari chiqariladi. Agar hujjati bo'lsa-chi? Agar hujjati bo'lganda, davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun olib qo'yilishi bilan sudga da'vo chiqilganda, albatta hokimlik tomonidan bu kompensatsiya to'lovlari to'lab beriladi. Lekin uni qayerda joylashganligi muhim, Xushnozaxon. O'shaning uchun menimcha u ko'rib chiqiladigan masalada. Marhamat, davom eting. Baribir muammoli bo'lib qolaveradi. Garajga nisbatan kelsak, garaj umuman shartnoma asosida vaqtinchalik berilgan to'g'ri bo'ladi. Vaqtinchalik. Unga hech qachon egalik huquq berilmaydi. Shunday. Hech qachon. Shuning uchun uni kadastrda bo'lish mumkin.
kadastr bo'lishi mumkin, uni egalik huquq bo'lmaydi. Foydalanish uchun beriladi. Foydalanish, vaqtinchalik foydalanish. Endi shaharda bo'lgandan keyin mana o'zingiz ham aytdingiz, zam qahramonlarga aytib berdingiz. Mana shaharda o'zingiz ham ko'rdinglar, qancha obodlanish ishlari ketyapti. Mana kanal bo'yida qancha xiyobonlar qancha to'ladi. Endi shu manzarada garajlar tursa bu ham xunuk. Endi shahar go'zal bo'lish kerak, hasad chiroyli bo'lish kerak. Mana umuman hozir aytganda 3 yillik dasturda mana bu 2 qavatli uylar ham qolmaydi. Hammasi 9 qavatli, 14 qavatli, 12 qavatli uylar bo'ladi. Endi qanaqa biz farz ko'ramiz, shu oldida garaj bo'lmas. Juda ham to'g'ri. Bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Albatta. Unday bo'lsa, keyingi savolga o'taman. 39-sonli bog'cha atrofidagi xunuk manzaraga ko'zimiz tushdi. Buzib tashlangan garajlar xarobasi katalarning dilini xira qilsa, bolajonlarda undan ham boshqacha bir taassurotlarni uyg'otishi aniq. Bozistiga bog'cha hududidagi ayvonchaning tomi, yo'llari ham ta'mir talab ekan, ya'ni ular ko'chada harakatlanayotganda kechki payt yoki kelishda qaytishda bog'chadan bunga albatta duch kelishadi. Mana shunday noqulayliklarga bolalarga xavf tug'dirishi bilan birgalikda bu hudud qachon obodonlashtirilishi mumkin? Bu hudud boya bizda ko'rganimizdagi lavhada ko'rgan mahallamiz yonma-yon bo'lib, bu ham obod mahallaga kiradi, lekin o'sha aytgan ayvonchizligi nima deydi, sal xunuk turgan narsa bartaraf qilindi. Hozir ana boya aytganimizdek garajlar, to'rtta garaj bo'ladigan bo'lsa, ikkitasi bo'yicha hal qiluv qarori chiqqan, u buzilgan. Ikkitasi bo'yicha hozir mana apellyatsiya tartibida ko'rish choralari ko'riladi. Agar hal qiluv qarori chiqadigan bo'lsa, o'tinib tashabbuskor bor, bolalar maydonchasi qilib, zamonaviy qilib, yoritgichlar o'rnatish, hammasi o'sha planlari ham tuzilgan, arxitektor tomonidan rejalari ham hammasi berilgan. Faqatgina sud qarorini kutib o'tiramiz. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketay, o'sha yoqda biz ko'rgan paytimiz qahramoniki daraxtlar, chinor daraxtlari juda ko'p baland shakl berilmaganligiga guvoh bo'ldik. Bu esa menimcha xavf tug'dirishi aniq, o'sha hududda harakatlanayotgan bolalar uchun yoki bolalar bog'chasi uchun. Endi bu yerda bir tomoni bor, kechirasiz, o'sha garajlar gap bo'lishi mumkin emas, buzilgan. Haqiqatan ham o'sha buzilgan, lekin o'rni ozgina o'sha ya'ni tozalanmagan. O'sha ozgina xunuk qilib turibdi, ya'ni bu jarayon hozir yaqinda bo'lgan jarayon. Ya'ni bu yer yaqindagi bu hozir ikkitasi aholi xal bo'lsa, uni poydevor ham, uni asfalti ham, uni bartaraf etiladi. To'g'ri, daraxtga shakl berish bu bizani, demak, kamchiligimiz, biz o'z vaqtida ko'rmay qolganmiz. Men o'ylaymanki, bu eng maksimal 2 kunda hal qilamiz uni. Rahmat. Uni muammo bo'lishi mumkin. Rahmat. Sharof Rashidov ko'chasi 11-chi hamda 13-chi uylarda yashovchi aholining e'tirozlari menimcha o'rinli bo'lsa kerak. Uylarning tom qismi eskirgan, ichki hovlilar zamon talabiga javob bermaydi. Aholi e'tirozlariga qanday munosabat bildiramiz? Marhamat. Haqiqatda u o'sha aytgandek Sharof Rashidov ko'chasi o'sha 13-chi uy oldidagi uylar haqiqatda e'tiroziga loyiq. U kredit olingan, navbat qilinadi. Shu 15 kun ichida hammasi bartaraf qilinib, tomlari ham almashtiriladi. Ya'ni 15 kun mobaynida mana shu hozir biz borgan hudud tomlari almashtiriladi. Tomlari hammasi almashtiriladi. Sababi hamma o'sha cherpitsalar ham hammasi sotib olingan, olib kelib keltirilib qo'yilgan, uni hammasi bartaraf qilinadi. Undan tashqari keyin ana axlat to'kish shoxobchasi ko'rsatildi. Chiqindi tashlash shoxobchasi. U bo'yicha hozir qurilish tashabbuskor tadbirkor Shuhrat Qaytaliyev tadbirkor tomonidan murojaat qilingan. Hozir biz unga muddat berdik, 10 kunlik muddatda zamonaviy axlat chiqindi yig'ish shoxobchasini quradi. Qaysi joyga? Imna shu boya ko'rsatgan Sharof Rashidov ko'chasi 13-chi o'sha qutilar turgan joyga. Lavhada ko'rsatilgan joyga. Lekin bizning bilishimiz bo'yicha u yerda oldin bir tadbirkor qurilish boshlagan, keyin buzilgan, to'g'ri kelmaydi degan. O'sha yerga zamonaviy shoxobcha qurilsa bo'ladi demak. Qursa bo'ladi. Rahmat. Davom etamiz. Amir Temur menimcha mahallasi bo'yicha. Sizda savollar bo'lsa marhamat. Yo'q, bizda hozir menimcha lavha bor, undan keyin muloqotda davom etsak to'g'ri bo'ladi. Marhamat, video lavhani birgalikda ko'ramiz. Marhamat. 3-chi sektorga qarashli Amir Temur mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 10-chi ko'p qavatli uy. Bu uyning fasadi, tomlari ta'mirlangan. Framugalar yangisiga almashtirilgan. Ammo bu uy aholisini bir necha yillardan beri isitish tizimidagi muammolar qiynab kelayotgan ekan. Bunga oydinlik kiritish maqsadida shirkat raisiga murojaat qildik. Aholini o'zi o'z xohishi bilan atkaz qilganda bosh tortgan isitish tizimidan. Hozir ishonch qolmagan bo'lgan. Oldingi holatida. Nechta ko'p qavatli uy isitish tizimidan uzilgan? Hozir ayni paytda. Yo'q, bizani shirkatimizda 24 ta ko'p qavatli uy bo'ladigan bo'lsa, shundan 4 tasi isitish tizimi oladi. 20 tasi olmaydi. Atrofimizdagi
mahallalarda ham xuddi shu ahvol. Aholining so'zlariga qaraganda, ko'pchilik kelishgan holda isitish tizimi kerak emas degan to'xtamga kelgan. Biron bir tashabbus bilan birgalashib qilsak, issiqlik tizimini agar yaxshi bo'lardi. Chunki baribir qishda xavotir olmaydigan holatda, yong'in chiqmaydigan, hammaga qulay bo'lgan issiqlik tizimi yaratilsa yaxshi bo'lardi. Bu vaziyatda aholining issiqlik tizimidan voz kechishi qanchalik to'g'ri? Mutasaddilardan javob kutamiz. Navbatdagi manzilimiz Chirchiq shahridagi Madaniyat ko'chasi bo'ldi. Bu yerda qurilish ishlari ketishi bilan bir qatorda ko'chadagi tartibsizliklar ham aholi uchun bir qancha noqulayliklar keltirib chiqarmoqda. Qolaversa, shu yo'lning o'ng tomonida qurilish va maishiy chiqindilar ham uyilib qolgan. Bu yerda ko'rganlarimiz hali hammasi emas. Sal teparoqda Saodat ko'chasida yo'llar nosozligi, qazish ishlaridan keyin chala qoldirib ketilganligini ko'rish mumkin. Aynan shu yerdagi 28-chi ko'p qavatli uyning bolalar maydonchasi ham yo'qligi tufayli kichkintoy bolajonlar mana bu hovuzni o'zlariga o'yingoh qilib olishgan. 4-chi sektorga qarashli Arancha mavzesida joylashgan 7-chi sonli Kamalak bolalar bog'chasida ta'mirlash ishlari o'z yakuniga yetayotganligiga guvoh bo'ldik. Bir necha kundan so'ng bu inshoot bolajonlarga o'z eshiklarini ochar ekan. E'tirof etish lozimki, ushbu bog'cha 150 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, zamonaviy tipda qurilgan va bu yerda bolajonlar to'laqonli tarbiya olishadi deb bemalol aytish mumkin. Faqat bog'chaga kiraverish yo'li yakuniga yetkazib qo'yilsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Kameramiz obyektivi Arancha mavzesida joylashgan G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini 20-chi ko'p qavatli uyga qaratildi. Uy oldi yo'laklari va uyning framuga oynalari almashtirilmagan. Aholining fikricha, bir yil oldin oynalar yechib ketilgan u yangisiga alishtirilmay ishchala qoldirilgan. Xuddi shu ko'p qavatli uyning orqa tomonida buzilgan garajlar o'rnida xunuk manzara hosil bo'lgan. Bu yerda maishiy hamda qurilish chiqindilari kishi dilini xira qiladi. Shu mavzening tiklanish ko'chasi 206, 207 va 212 ko'p qavatli uylar hududiga yetib keldik. Ushbu hududdagi uylar ta'mirga muhtojligi shundoqqina ko'rinib turibdi. Eskirgan tomlar, yog'och eshiklar o'z vazifasini o'tab bo'lganiga ancha yillar bo'lgan. Hududda ko'cha yoritish moslamalari, hattoki bolalar maydonchasi ham mavjud emas. Bundan tashqari, aholi uchun chiqindi tashlash shoxobchasi ham yo'q ekan. Shu uylar o'parasida katta chuqurlik, ya'ni qarovsiz qolgan hududga ko'zimiz tushdi. Aholining so'zlariga qaraganda, bu yer ancha yillardan buyon tashlandiq joy bo'lib, ushbu chuqurlik ayni paytda qurilish chiqindilari bilan to'ldirilayotgan ekan. Mana lavhani ham kuzatdik. Endi Amir Temur mahallasi hududidagi 10-chi ko'p qavatli uy holatini tahlil etsak, birgalikda bu uyda yashovchilarning bir necha yillardan beri isitish tizimidagi muammolar qiynab kelayotgan ekan. Bu adashmasak 3-chi sektorga qarashli hudud bo'lishi kerak. Muammoga munosabat bildirsangiz, qachon masala hal etiladi? Chunki bu yoqda ikki xil qarashlar mavjud. Ko'rgan bo'lsangiz agar. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Bu haqiqatda 10-chi uyda issiqlik tizimi yo'q. Bu ma'lumot uchun aytaman, bu 10-chi 36 ta xonadon, 3 ta podyezd bo'lib 58-chi yil qurilgan. Buni hozir sentralizatsiya isitish tizimiga o'tadigan bo'lsak, bunda ancha muammolarimiz bor. Sababi buni shirkati uje anaqana kredit olgan, hamma ishlarni qilgan-ku, lekin bu jarayoniga yetmagan pullar. Shundan hozir buni butun monitoring qilib chiqdik. 25% aholini o'zi mutasaddi anaqalarga ulangan, to'q kontrning katyoldagi ulangan. Hozir bizga qarama-qarshilik bo'lyapti, lekin 10% aholi shu sentralizatsiya isitish tizimiga ulashga rozi. Lekin qolgan hammalar o'zi addini. Biz ularga kechani o'zida yig'ilish qildik, tushuntirdik, 5% bankda imtiyozli kredit borligini, mana shu isitish tizimi individual o'ziga ulash bo'yicha. Endi bu yerda yana bir savol tug'iladi. Qarang, bir necha yildan beri aholini o'zini roziligi bilan o'sha ichki tizim ulanmayapti. Chunki bir tomoni borda yonginasidan 2 metr bu yerda markaziy o'sha isitish tizimi o'tgandi, lekin ular xohlamayapti. Endi biz bunga huquqiy, menimcha, baho bersak yaxshi bo'lardi. Mana aholini haqqi bormi? E'tirozlar qanchalik to'g'ri? Ular aholining e'tirozi. Issiqlik tizimidan aynan o'zlari xohlagan tarzda o'z xohishlari bilan voz kechishgan. Ehtimol bunga uni qimmatligi sabab bo'lgandir yoki boshqa sabablar ko'p bo'lishi mumkin. Chunki issiqlik tizimiga yil davomida pul to'lab boriladi. Biz hammamiz bilamiz, shu bois ham. Qo'shimcha gapirmoqchiman. Mana hozir bu 10-chi domni ko'rganimizda issiqlik tizimi borgan. Bu siz to'g'ri aytdingiz. Bor. Ko'pincha aholimiz tarif masalada ko'tara olmaydi deb
to'lamaydi. Nega deganda qishimiz yengil kelyapti, qattiq sovuqlar bo'lmayapti, o't ketyapti. Buni gaz yoqadi, qo'shimcha gaz sarflanadi bu narsada yoki biz alternativa bo'yicha mana 2 kontrolni kontroller turamiz. Hozir yana 1000 tani qo'yamiz. 2 kontrolli kontrol, marhamat, agarda markaziy tizimga ulanmasa, 2 kontrolli kontrol qo'yish mumkin. O'ziga ham issiq suv, ham issiqlik tizim beriladi. No, aholi atkaz qilgani yoki shu markaziy ishlash tizimidan bu nimaga olib keladi? Issiqlik manbayini bankrotiga olib keladi. Nimaga? Kotelni ishlaydi. 100% ga mo'ljallangan bo'lsa, masalan, shu hududda 70 ta domga mo'ljallangan bo'lsa, shu hududda 70 ta domdan 20 ta dom olmaydi, to'lamaydi. No, gaz sarfi kotellarga shu ketadi. Bosim bir xillikda ishlaydimi? To'g'mi? To'g'ri, shu ketadi baribir. Demak, bu avtomatikki bankrotlikka olib keladi. Bu noto'g'ri. O'zi aslida olganda aholi tizimini olish kerak. Majbur. Olishi shart. Qahramon aka, keling bu masalaga biz hozir huquqiy yechim izlab, sudyamizga murojaat qilsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat. Hurmatli hokimimiz hozir aynan shu savolga yana ham oydinlik kiritib berdilar. Endi fuqarolarimizdan ayni bu narsaga e'tiroz qilishlarini oqibatlari bor. O'zbekiston Respublikasi uy-joy kodeksi bilan mana shu uylar, ko'p kvartiralarda yashovchilarni o'zlarining huquq va majburiyatlari belgilab qo'yilgan qat'iy. Ular o'zlarining huquqlarini amalga oshirishda boshqa fuqarolarni yo davlat mulkiga ziyon yetkazish kerak emas. Bundan tashqari mana men hozir o'zimizni amaliyotimizdan, tajribamizdan kelib chiqqan holatda mana hozir hokimimiz aytdilar, o'sha isitish moslamasi qurilish jarayonida o'sha isitish suvini aylanmasini hisobga olib qilinganda, agar bu fuqarolarimiz undan voz kechishi oqibatida bu tizim aylanishi yaxshi ishlamasligi oqibatida boshqa fuqarolarning uyini isitishiga salbiy ta'sirini ko'rsatib, ularning huquqlarini buzib qo'yishi mumkin. Bunday holatda agar tegishli mutaxassislarimiz xulosasida agar shu holatni ko'rsatib, mana shu voz kechishining natijasida boshqa fuqarolarning uylarini isitish aylanmasi yaxshi isitmayotganligini tegishli xulosalar bilan isbotlab bergan taqdirda, bu holatda demak xususiy uy-joy mulkdorlar shirkati sudlarga da'vo bilan bularga majburiyat yuklatish, shartnoma tuzish majburiyatini yuklatish to'g'risida da'vo bilan chiqish huquqiga ega aholiga. Bundan tashqari aholimizdan men iltimos qilib so'rab qolardim, ularni voz kechishi kelajakda mana shu ularni tegishli mutaxassislarni standartidan o'tmagan, ularni ko'rigidan o'tmagan moslamalar bilan foydalanishi ertaga shu uylarda tegishli yong'inni keltirib chiqarishi mumkin, boshqa fuqarolarning huquqiga ta'sir qilishi mumkin. Buni oqibatida albatta bu fuqarolar o'sha boshqa fuqarolarga yetkazilgan zararlarini, moddiy zararlarini, ma'naviy zararlarini to'lash bilan birgalikda balki huquqni muhofaza qiluvchi organlarga tomonidan ular javobgarlik masalalari qo'yilishi mumkin. Shuning uchun biz fuqarolarimizdan o'ylab iltimos qilib qolardikki, shu qonun qoidaga belgilangan vazifalarga amal qilib, demak, tegishli shartnomalarni bajargani maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Baribir ushbu muammoni atroflicha o'rganish menimcha talab etiladi. O'z fikrimda, shunday fikrimda qolaman, chunki muammoli, munozarali masala biroz aholini ham qaysidir darajada eshitish, tinglash yoki muammolarni o'rganish ikki kontrolli kotelga, chunki zamon o'zgarib boryapti, zamon texnologiyalari rivojlanib boryapti. Shuning uchun ham bu tomonni ham masalani inobatga olish nazarimda maqsadga muvofiq. Hozir sotib olsa, hozir mablag' to'laydi-da. Kelajakda faqat gazga to'laydi. Bu arzon. Juda ham bu arzon. To'ppa to'g'ri. Markaziy isitish tizimiga ulansa, bu tarif yil davomida to'laydi. Ehtimol markaziy isitish tizimi o'z tariflarini pasaytirishni o'ylab ko'rar balkim kelajakda, yoki bo'lmasam yoz faslidan o'sha chegirma olib tashlash nima yo'llarini o'ylab ko'rar. Aholi uchun qandaydir qulaylik yaratish kerak, chunki iste'molchilar huquqlarini himoya qilish, baribir ularni talabdan o'rganish muhim. To'g'ri, men buni davom etmoqchi edim. Hozir mana shu markaziy bizani kotelnimizmi, qozonxona deymiz, tejamkor qozonxonalar emas. Hozir mana nima deydi, kreditni hisobidan biza 17.5 million dollarlik yubileyni kotelni butun 100% modernizatsiyada Jahon bankdan kredit olingan. Shu kreditni dekabr oyida bu ishlar bo'ladi. Bizada aytaylik yirik 8 ta qozonxonamiz bor.
keyingi etapda 20-21 yilda yana ikkita qozonxona turibdi. Bu 67 milliard evaziga turibdi. U ham o'zining natijasini beradi. Qahramonga shu o'rinda bitta savol berib o'tay. Chirchiq shahrida qancha ko'p qavatli uylar issiqlik tizimidan voz kechishgan yoki mana shunday issiqlik tizimisiz ishlaydi? Hozirgi kunda 157 ko'p qavatli uylar issiqlik tizimidan uzilgan. Da, uzilgan. O'zlari. Da, o'zlari. Keyin ba'zi bir saatlarda issiqlik, misol uchun markaziy issiqlik borilmagan joylar bor. Nima uchun? Ilgari mana shu ikki qavatli uylarni ko'rdik, hozir fragmentlarda. Bu past shahar past joyida joylashganda, bular korxona lokal sistemadan olgan. Korxonalar endi sotib olgan bu kotelni yo'q bo'lib kelgandan keyin bizga ikki kontrolli kotel yoki mana hozirgi kunda ikkita mingsan lokal kotellarni qo'ydik, turkani kotellarni shu orqali biza isitish tizimini tayyorlab beramiz. Keyingi savolga o'taman. Shaharning madaniyat ko'chasidagi tartibsizliklarni qanday baholaysiz? Qachon bu yerdagi chiqindilar olib chiqilib ketiladi o'zi? Bu madaniyat mahallamiz, madaniyat mahalla fuqarolar yig'ini bu hududimiz ham hozirgi kunda 2019 yil Obod mahalla dasturida o'tiribdi. Bu yuqorida mana shahar hokimimiz ham aytib o'tdi yuqorida. Bu madaniyat mahallasidagi ishlar ham hali oxiriga yetgan yo'q. Bu tartibsizlik hozir kunda bu yo'limizda ichimlik suv liniyasi yotqizilganligi uchun oxiriga yetmaganligi uchun shunaqa holatda turibdi. Bu xudo xolisi 15-20 kun ichida bu kamchiliklar bartaraf qilinadi. Ichimlik suv liniyalari oxiriga yetkazilib, o'sha bolalar jarrohlik kasalxonasigacha bo'lgan hududimiz asfalt yo'llar bilan yotqiziladi. Aynan bu yil. Aynan bu yil. 15 kun muddat ichida. Yangi zamonaviy bolalar maydonchasi qo'yamiz. Bolalarning fragmentini ko'rdingmi? Aynan shuni aytib o'tmoqchi edim. Shu yil 15-20 kun. Saodat ko'chasidagi holat bo'yicha aynan o'sha 28-chi uyga kiraverishdagi yo'llar va bolajonlar uchun haqiqatan ham buni to'g'ri aytdingiz hozir. Bolajonlar uchun u yerda menimcha maydon kerak. Biz holatni ko'rdik-da. Bolalarimiz qanchalik o'sha hovuzda ham xursandchilik bilan bir o'ynab kulib yurishdi. Ularga bolalar maydonchasi juda ham bir katta sovg'a bo'ladi deb o'ylayman. Tashqaridan qaraganda ochig'i biroz achinarli holat. Albatta, albatta. U yerda ularning xavfsizligi ham bor. Demak, bu yil u yerda bolalar bog'chasi bolalar bog'chasi deyman. Yo'l muammosi bo'lmaydi, lekin o'zi yo'l yaxshi edi. Suv quvurlarini nachi qo'ygandan keyin hozir yo'l shunaqa qilib kelgan, bu yil o'zida qilamiz, ham bolalar maydonchasini qo'yamiz. Obod mahalla dasturidan. Men bu savolni Chirchiq shahar hokimiga bevosita bildirmoqchi edim. O'zi aytingchi, siz o'zingizga tegishli hududga borib, masalan, aholi bilan uchrashib, ularning muammolarini qay darajada o'rganasiz? Qachon oxirgi marta aholi bilan uchrashuv o'tkazdingiz? Aynan o'sha hududda deyapsiz. Kecha. Bizda har hafta juma kuni sayr qabulim bor. Bu demak, har menda 10 ta mahallam bo'lsa, men birinchi sektorda har bir mahallaga har hafta juma kuni men sayr qabul tashkilladim. Shuning uchun bizda grafik ishlab chiqilgan, har juma kuni bizda sayr qabulimiz bor. Menimcha har bir sektor rahbari albatta aholi bilan uchrashadi. Har bir sektor rahbarida o'zini grafiki bor. O'zini grafiki bor, o'zini grafiki bo'yicha chiqadi va vaholanki har seshanba kuni umumiy 4 ta rahbarimiz qabulimiz bor. Umumiy. Alohida hududlar bo'yicha. Alohida bu hududlar bo'yicha alohida har bir sektordan kelish mumkin. Rahmat. Seshanba kuni. Demak, 4-chi sektorga men yuzlanmoqchiman. Demak, bu hududdagi holatni tahlil etamiz. Aranchi mavzesida joylashgan 7 sonli bog'cha yaqinda ishga tushar ekan, biroq bu maskanning kirish yo'li ta'mirlanmagan. Menimcha ishlar albatta shu tarzda, ya'ni hozirgi ko'rgan holatda qolmasa kerak, chunki bog'cha juda ham ko'rkam, zamonaviy tipdagi bog'cha, haqiqatan bolajonlar mazah tarbiya olishadi. Shu savolga javob bersiz. Yo'llari qachon ta'mirlanadi, kirish yo'llari? Juda ham o'rinli savol. Qahramon aka, rahmat. Assalomu alaykum. Tele tomoshabinlar. 7 sonli bolalar bog'chasi muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan mana yangi bog'chalar qurilmoqda. Har bitta bog'cha bu maktabgacha bo'lgan ta'lim bu 100 o'rinli bo'lgan. Bu bog'chani o'zi 1957 yilda qurilgan bog'cha bo'lgan. Juda ham bir yomon ahvolda bo'lgan. Mana yuqorida aytganimdek muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan qayta ta'mirlanib, juda bir chiroyli husga kelib 150 o'rinli bo'ladi. Qahramon aka, bu xudo xolis, bu bog'chani 80 metr hali asfalti ham hokimimiz boshchiliklarida qurilish bo'yicha zamonimiz bor. Tez kunda tugatamiz.
Buni hech qanday muammosi bo'lmaydi. Bolalarni begonasi bo'lmaydi. Qahramon aka, yuqorida hozir juda chiroyli gaplarni gapirdingiz. Ma'rifat mahallasida ham bir chiroyli bog'cha qurilyapti. Umuman Chirchiq shahrida ancha qurilishlar olib borilyapti. Ta'mirlash ishlari, boshqa ishlar ham. Xudo xolis o'zingizga alohida taklif qilamiz u ma'rifat bog'chasining ochilishiga. Mahallasida bu ancha katta mablag'li bog'chalar qurilyapti. Bularda muammo bo'lmaydi. Javob uchun rahmat aytamiz. Xushnazaxon, bir taklif bordi. Hozir bizning vaqtimiz kam qoldi. Shuning uchun agar adashmasam murojaatlar bor. Keling. Shu 3-4 ta murojaatlar ham chunki bizga savol yo'llagan aholi hozir bevosita bizni intiqlik bilan kutib turibdi. Shuning uchun albatta. Demak, Chirchiq shahri konstruktor ko'chasi. Shunday ko'cha bor. Otamirzayev va Jamila. Qishda isitish demak, trubalari yaxshi isitmaydi. Qachon bu muammoni hal qilsak bo'ladi? Kimdan javob olamiz? Marhamat, sizlar ham muloqotga kirishing, marhamat. Rahmon aka, ushbu kvartal konstruktorov ko'chasi haqiqatan da bor. Berilayotgan savol o'rinli. Isitish qozonlarini boya hokimimiz Qahramon Botirovich aytganlaridek, bizda ta'mirga muhtoj qozonxonalarimiz bor. Bu rejaga kiritilgan. Aynan birinchi etapimiz yubileyni qozonxonasi ta'mirlangandan so'ng rudagi qozonxonasi ham rekonstruksiyadan o'tadi. Undan keyin ana shu kvartal konstruktorov qozonxonalari ham ta'mirdan o'tkaziladi. Qozonlar o'zini ishlash jarayonida eskirganligi sababli aholiga yetarli issiqlik energiyasini bermayapti. Undan tashqari ko'p qavatli uyning ichki tizimida ham muammo bo'lishi mumkin. Shu sababli ham issiqlik tizimi yetib bormayotgan bo'lishi mumkin. Shu sababli bartaraf etsak bo'ladi. Bartaraf etamiz. Rahmat. Temperaturani normal darajaga yetkazamiz. Xushnoz aka, marhamat. Chirchiq shahri 4-chi mikrorayon Mirzayev Abdullajondan kelibdi. Uyimizning oldida muster to'lib yotibdi. Andijondan ko'chib kelganmiz deya yozibdilar. Bundan tashqari, ha, aynan chiqindilar bilan bog'liq masala bu qachon bartaraf etiladi deb so'raganlar. Manzilini aytdingiz? Ha, aytdim. 4-chi mikrorayon hududidagi. 4-chi mikrorayon. Dom. Dom. Menimcha yo'lda mikrorayon yo'q. Faqat mikrorayonni yozibdilar. Aynan o'sha hududdagi chiqindilarni nazarda tutganlar nazarimda. Bu bilan chiqindilar bilan bog'liq juda ham ko'p murojaatlar kelgan lekin. Bo'lmasa navbatdagi sana o'qiymiz. Vaqtdan unumli foydalanamiz. Umumiy ma'noda qo'yib, unda bizda umuman toza hudud tashkilotimiz bor. 18 ta transporti, TEO transportlar xizmat qiladi. Maxsus transport. Endi hozir toza hudud bo'lgan. Demak, har ko'p qavatli uylardan har kuni olib ketadi chiqindilarni. Mahallalardan haftada 2 marta olib ketadi. Endi 4-chi mikrorayonni aytganingiz, men aytinglar, shu domni so'radim. Biz albatta 4-chi sektor rahbarini olib chiqamiz va shu voqeaga deb bo'lsa, buni bartaraf etamiz. Yana bir savol, iloji bo'lsa tezroq javob bersanglar, chunki vaqt tugab boryapti. Chirchiq shahri Amir Temur ko'chasi 2-chi uy 11-chi xonadondan Dilafroz Shamsiddinova. 3-chi qavatda turamiz. Kuz-qish mavsumida bizning qavatda uylar isimaydi. Umuman isimaydi. Hamma qatori, lekin pul to'layapmiz deb yozishyapti. Marhamat. Xuddi boyagiga o'xshash muammo bu ham. Aytilganidek, qozonxonalarda muammomiz bor. Qozonxonalarni ta'mirlaymiz. Uy ichki tizimini ham aynan xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati tomonidan ta'mirlashni oborilib, aynan ko'chadan kelayotgan issiqlik quvuri yaxshi bo'lishi mumkin. Uyning ichki tizimidagi quvur yomon bo'lsa, issiqlik manbayi bir xil xonadonga yetib bormasligi mumkin. Shu sababli tizimni ko'rib chiqib, muammoni bartaraf etamiz joyida. Rahmat. Chirchiq shahri konstruktorlar ko'chasi 9-chi uy 19-chi xonadondan yo'llabdilar. 12 qavatli uyda yashayman. 6 oydan beri liftimiz ishlamayapti. Shuni to'g'rilab berishingizni iltimos qilamiz deb so'ramoqdalar. Demak, bu masalani bilamiz. Bu demak, shirkatda ham hozir moliyaviy ahvoli yomon ahvolda. Shuning uchun 57 million so'm evaziga shartnoma qilindi. Hozir shu mahalliy byudjetni ortilgan summasidan 57 million bizga to'lab berdik avansini. Brigadalarni kelib, brigadasini hammasini ishlarini o'zi tashkil qilgan. Men o'ylaymanki, mana shu bir oy qolmasdan shu liftni ishga chiqariladi.
Demak, barcha qilayotgan ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Vaqtimiz tugab boryapti. Aziz teletomoshabinlar, bugun biz Chirchiq shahri aholisiga albatta rahmat aytamiz, chunki juda ham faol bo'lishdi. Albatta, sizlardan kelgan murojaatlar, savollarni mutasaddilarga, rahbarlarga o'qib eshittira olmagan bo'lsak-da, biz ularga buni beramiz. O'z vaqtida o'rganib, sizlarga ijobiy yechimini topib, javob qaytarishadi deb umid qilamiz. Buni esa albatta Ochiq muloqotdan so'ng nomlangan dasturimizda o'rganamiz. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, Toshkent telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladigan Ochiq muloqot teledasturining Toshkent viloyati hokimligi bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan navbatdagi soniga Ohangaron shahri hokimligi mas'ullari va rahbarlarini taklif etganmiz. Ushbu muloqotda Ohangaron shahrida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik va hududda mavjud ijtimoiy muammolar yechimi masalasi xususida so'z olib boramiz. Mavzu yuzasidan savollaringiz bo'lsa, ularni hozirdanoq ijtimoiy tarmoqdagi 99 kodi bilan 798-1402 telefon raqami orqali yo'llashingiz mumkin. Demak, 11 oktyabr juma kuni soat 17:00 da to'g'ridan-to'g'ri efirda ochiq muloqotda ko'rishguncha salomat bo'ling. Omon bo'ling.